Ko'pchilik talab qilgan, boshladik. Qanlaysan, baho? Yaxshimisan, Habib? Hayotni go'zalligini qara. Ha. Biz qishloqqa ham internet keldi, kompyuter keldi, sizlarda yo'q. Ha, bizlarda ham bor. Paynet ham bor, internet ham bor, faqat svet yo'q. To'lamaganingdan keyin izadida, qattiqsan, qattiq. Mana men oldindan to'lab qo'yaman, izmaydi-ku. Internetda nima gaplar? Ha, sen o'zingga xotin izlab yuradingmi, kampir izladingmi san? Yo'q, izlaganim yo'q. Qayda bor ekan kampir? Ha, shu internetga kir. Qayerga kiraman? Biva.tjga kirasan. Ha, bu biva.tjda kampir topgan vitayramdi bormi? Mana menda kampirni itini topdim. O'zinichi? O'zi zamonaviy tilda iti degani zo'ri degani. Sanam cholarda iti hisoblanasan. Qulog'ini tishladingmi? Tishlamoqchi edim, tishim uyda qolib ketibdi. Stakanga solib qo'yardim. Ha, menga qara. Ha. Sani kampiring bor-ku, nima kampir izlab yuribsan san? Bor, mazasi yo'q. Topib bir narsa bo'lib qolsa, pauza bo'lmasin deyapmanda. Unday bo'ladigan o'zida cholam topib qo'y. Maka. Top etib sanga bir narsa bo'lsa, kampiringni ham pauza o'qamasin-da. Aksni aqling, aksni. Nimaga nashraynang yo'q? Shu ishonsang, ichgan choyim bir soatdan keyin udalib ketyapti. Flishkani almashtir. Flishka yaxshi sim karta qo'yganmi deyman? Na kirish bor, na chiqish bor. Maqtanishmasin u meniki yangiday. Ha, ha. Faqat kampir xizmat doirasida bo'lib qoldi-da. Bu kampir xizmat doirasida bo'lib qolgan bo'lsa, mehri muhabbat nima bo'layapti? Chiriz bulutiz bo'layapti. Masofadan turib baho. Ha. Ha. Bechora rasa xizmatni qildi-da. Ha, kampiring ham qaridik, hammamiz ham qaridik. Qariganimni qaysi kuni sezibman? Qaysi kuni? Payshanba kuni. Ha, ha. Ilgarilari yonimda xo'rliqqa axlab yotardi. Tak. Qaysi kuni qarasam kampir uxlab yotdi, birishib qolgan. Ha. Ha. Esingdami baho, armiyadaligimizda fikrimiz bo'linmasin, yigitlarni fikri bo'linmasin deb ukol qilardi. Ha, ha. Ana shu ukollar ham endi ta'sir qilyapti. Rahmat. Rahmat.